Tanga tutku. Ancha ko'p mana. Pulimiz ham kam qoldi. Ota-onam o'qishni bitgandan beri biror narsa ham pul jo'natishgan. Ovqatimiz ham juda ham kam qolibdi. Endi $400 bor. Mayli bular. Mana bu yerga bino qurildi. Qon qo'yilishi. Menimcha bu shekilli xona har yangi ekan. Ko'rib chiqaylikchi. Bilmaycha agar arena durisham yangi. Bu sal kichkinaroq ekan. Mayli. Bu xona sal kichkinaroq ekan. 3-qavatga chiqamiz. Wow! Juda ham katta. Wow, juda ham zo'r-ku. Juda ham zo'r ekan. Uni egasiga surishtiraychi. 3-qavatda olaman. Mamlakat, assalomu alaykum. Bir nima deysan? Ana bu yerda ko'p qavatli bino bor ekan, o'sha sizniki emasmi? To'g'ri topding. Meniki 2 haftadan beri qurilayotganim bugun qurib bitirishdi. 1-qavatdagi xona bo'sh. Ko'rdim. 3-qavatdagi xona qancha turadi? O'z-o'ziga sotiladimi? O'z-o'ziga sotiladi. Uning narxi 20 ming izmurod. Mayli, pulim yetmas ekan. Do'stlar, endi nima qilamiz? Men shu oyga $500 to'lab o'tiramiz. Boshqa iloji ham yo'q. Ish topish kerak. Mana bu qurilayotgan joyi ish yo'q ekan. So'rab ko'raylikchi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga ish kerak emasmi, Mamoda? Juda ham kerak-da. Meni olasizlarmi? Men pulim ham, ishim ham yo'q-da. Mayli. Rahmat. Ish qachondan boshlaysiz? Hozirdan boshlar. Hozir nima qilishim kerak? Meni tepamga olib qo'y. Mana bu yerlardami? O'shalar. Sanoqda bloklar bor. Bloklar juda ham kam-ku. Hech qolsa kerak. Albatta yetadi. Hisobimni qilib chiqaman. Nega ish qidiribsan o'zi? Men ana yerda ko'p qavatli bino bor ekan, o'sha yerda uy sotmoqchi endi. Xona. Voy kechirasiz, mana bu yerga qo'yibman. Oy, qancha endi bu yerda? $20,000. Nima buncha ko'p? Mana bu bloklarni olib turing. To'xtang, tushib ketdi. Olikda oldin olsam bo'ladimi? Albatta lekin chunki 2 oy pul bermaymiz. Bir oy demoqchiyam, keyingi oydan keyin olasan da qolgina. Mayli, shunga ham roziman. Senga shunga olishmay $100 qilib beramiz. Juda ham yaxshi-ku. Rahmat sizga, rahmat. Mablag'lar sizlarni qisib qo'yay. Olaveraymi $20,000? Ana oldim. $2,000.
Mana oldim. Sizga kattakon rahmat. Armaga. Mana do'stlar, 20 dollar bor endi. Ha. Mamlakat nima deyapsiz? 20 dollar pulim bor. Nima? Bunday pulni qayerda topding? O'g'irladingmi? Yo'q, yangi ish topdim. Mayli, xonani olasizmi? Albatta olaman. Pul ko'p-ku. Mayli. Hozir. Mang. Bet. Короче, menga hamma ichimliklarni olib ketyapman. Keyin esa ovqatlar. Qancha bo'ldi? 200 dollar. 100 ming. Hozirda pul olib kelamiz. Bolalar, pul ko'p, pullar muammo yo'q. Deb kerilishga. Shunchaki. Mamlakat asabiy deyishdi. Biz kerak deb o'yladi. Kerak jo'shimiz, kerakmiz, pul ko'p. Keyingi haftadan ishni boshlasham bo'lar ekan. Ana 200 dollar. 200 lirasi. Ana 100 ming. Короче, sağ-salomat bo'lib narsalarni bolalar endi narsalarni ko'chiramiz yerga. Ketdik bolalar. Biz короче, nima deyiladi? Eksklyuzivmi? Klass xonamiz deyiladi. Klass xonamiz. Mazza qilishimiz endi. Endi ish to'xtatamiz degan emas. Pul to'lash kerak-ku. Yana 3 oy ishlasak bir ishlaymiz endi shu ishni. To'g'rimi? Bitta fanta gazlangan suv bor ekan ikkita. Nima? Bitta. Bu klass xona zo'r ekan, notebook ham bor ekan bu yerda. Qani, o'yinlar bor ekan. Ajoyib, Minecraft bor ekan. Qani o'zi o'ynaymiz. Bu yangi 1.21 ekan bu. Modlar ham ancha ko'p ekan. Soat necha bo'ldi? 12:00. Biz mana shu qilib olaylik. Tasvirga olaylik. Siqqan ekan o'zim. Mazza. O ishga. Mazza qilib bolalar. Juda zo'r xona ekan. Menga juda ham yoqdi. Minecraft uyimizni qilib qo'ydik. Endi merni saqlab chiqib ketamiz. Bo'ldi. Ozgina dam olaylik obunachilar. Turibam oldim. Sari qilib kerakchi.
kech bo'libdi-ku. Mana bu yerga bitta narsani bir kun eski yotaqolni yotay. Hammaga qarayton. Keyingi qismlarni chiqishni xohlasangiz 13 ta like qilsangiz yetarli. 15 ta. Kechasi 15 ta like yig'gandan keyin keyingi qismlarni chiqaramiz. Keyingi qismlari qiziqarliroq bo'lishiga garantiyasi bilan 100% kafolat beraman. Zerikib qolmaysiz. Keyingi qismda boshqalar ham keladi bu joyga. Hayır.